Salom aziz kuzatuvchilar va qadrli obunachilarim, sizlar uchun ajoyib bir yangiligim bor. Ko'p kuzatuvchilarimizni, ko'p muxlislarimizni talab takliflariga ko'ra ajoyib fokuslar olib keldik. Sizlar uchun fokuslarni tomosha qilamiz. Menda mana bir dona sehrgarlarning sehrli ro'molchasi. Bu ro'molchani bu qo'limga yashiraman. Diqqat bilan tomosha qiling. Ro'molchani 1 2 3 deb aytsak bizi romalcağımız gayb bo'lib qolar, yo'qolib qolar. Bu shunaqa gayb bo'lib yo'qolib qoladigan romalcha. Agar mana shu fokus sizni qiziqtirsa, siz ham mana shu fokusni bajarmoqchi bo'lsangiz, video ostida opisaniyada Telegram adresimni qoldirganman. O'sha adresni bosasiz, Telegram kanalimga kirib, mana shunaqa qiziqarli fokuslarni, neobichni o'yinchoqlarni o'sha mening kanalimda ko'rib sotib olish imkoniyatingiz bor. Batafsil ma'lumotni kanalda ko'rasizlar. Bu bitta emas, yana bir ikkita fokuslarimiz bor sizlar uchun. Mana sigaret chekuvchilar uchun ham ajoyib fokuslar. Sigaret chekuvchilarga bir yangiligimiz bor. Mana meni qo'limda sehrli idish. Mana shu sehrli idishga sigaretni solamiz. Bir dona sigaretni solamiz. Sigaret haqiqiy sigaret. Sigaretni sizga ko'rsataman va bitta harakat bilan bitta sigaretni 3 qismga bo'lib qo'ysak bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Bitta sigaretni 3 qismga bo'lib qo'ydi. Buni yana o'z holatiga, butun holatiga qaytarsak bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, mana ochib ko'rsataman sigaretini olib. Sigaret butun. Oddiy mana sindirib ko'rsataman. Butun sigaret. Agar fokus sizga yoqqan bo'lsa, like bosib, videoni boshqa do'stlaringizga yuboring, ular ham ko'rsin. Agar kim qiziqsa, mana shu fokuslarni sotib olib, o'z yaqinlarini, o'z tanishlarini hayratlantirib, ularni xursand qilishi mumkin. Bu hammasi emas, bu fokusni ham boya aytib o'tdim, Telegram manzilimni opisaniyada yozib qoldirdim. Telegram kanalimga o'tib, bu fokus haqida batafsil to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Yana bir fokusimiz bor. Fokuschilarda karta qutisi, kartalarini solib yuradi. Hozir bir muxlisimizga fokus ko'rsatgan edim. Meni qo'limda 4 bo'lakka bo'lingan kartalar. Xullas, yirtilgan kartalar, mana shu yirtilgan kartalarni sizga ko'rsataman va quti og'zini yopaman. Mana bunday qilib yopaman. 1 2 3 deb quti og'zini ochsam, hozirgi karta butun bo'lib qolar ekan. Ko'rishingiz mumkin. Tuz kubigi edi bu. Boshqa hech qanaqa bu yerda sekret yo'q. Bu oddigina fokus. Bu fokusni ham siz bajarishingiz mumkin. Tayyorgarliksiz. Agar sizni bu fokus qiziqtirsa, videoga like bosing, kommentariyingizni yozib qoldiring va opisaniyada Telegram manzilim bor. U yerga kirib fokus haqida batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Yana bir safar bir video qilgandim. Video qilmagandim, sabshestva qo'ygandim. Mana bu matoqni uy sharoitida yasab ko'rsataman deb aytgandim. Bu matoqni uy sharoitida yasab ko'rdim, lekin efekt bermadi. Sababi o'xshamadi unchalik. Shu sababdan mana shu matoqni o'zini mana sizlarga tavsiya qilaman. Asabiylashganda, siqilgan paytingizda yoki bolalaringizga mana shu o'yinchoqni olib, ularni mana bunday qilib hayron qoldirishingiz mumkin va siqilganingizdan stressni ketkizadi. Buni ham o'sha Telegram kanalimda batafsil ma'lumotini yozib qo'yganman. Kimga mana shu narsa kerak bo'lsa, bemalol sotib olishi mumkin. E'tibor bering. Bunday qilsangiz ochiladi, bunday qilsangiz yopiladi. Mana juda ham ajoyib bir o'yinchoq desak ham bo'ladi. Kattalar ham buni bemalol ishlatsa bo'ladi. Yana bir fokusimiz bor. Bu fokusni menimcha hamma sevib tomosha qilsa kerak. Meni qo'limda 1000 so'mlik pul va pul chiqaradigan, pul ko'paytiradigan pul apparati bor. Qadim-qadimdan fokuschilar odamlarni shunaqa pul ko'paytiradigan apparat bilan hayron qoldirib kelgan. Mana sizlarga ham oddiy 1000 so'mni ko'rsataman. 1000 so'mni apparatimga solaman. Diqqat bilan tomosha qilib kuzatib turing. 1000 so'mni apparatimga solib aylantirsam, 1000 so'm
pulum 10 mingga aylanib chiqadi. Qisqasi pulingiz ko'payadi. Tushib ketib qoldi. 10 mingni mana ko'rishingiz mumkin, haqiqiy 10 ming so'mlik pul. 10 mingni ham bunga solaman. 10 mingni solib aylantirsak, 10 ming pulimiz 50 mingga aylanib chiqadi. Bu yog'i 50 ming, bu yog'i 10 ming. Ketilaveradi shunday. Dollar bo'lgungacha, dollarni ham ko'paytirib beradi. Albatta bu hazil, bu oddigina fokus, lekin pullar haqiqiy. Agar sizni mana shu video qiziqtirgan bo'lsa, like bosib do'stlaringizga videoni ulashing va Telegram manzilimi video ostida opisaniyada yozib qoldirganman. Fokus Mokus 2020. Kimni qiziqtirsa, bemalol shunaqa qiziqarli fokuslarni sotib olish imkoniyatingiz bor. Keyin ko'p muxlislarimiz shogirdlikka oling, fokus o'rganmoqchimiz sizdan dedi. Men ijtimoiy tarmoqlarda TikTok sahifam, Telegram kanalim, Instagram sahifam, Odnoklassnikim, hamma yo'g'imi opisaniyada yozib qoldirdim. Shunchaki ko'rib, oson fokuslardan boshlab o'rganib, o'z malakangizni oshirishingiz mumkin. Bo'sh vaqtingizda yoshlarimizni mana shu narsalar bilan band bo'lishini men xohlayman. Shu sababdan ko'p kichkina fokuslarni, sekretlarini YouTube kanalimga joylab boryapman. Qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun rahmat. Bundan ham ajoyib, bundan ham qiziqarli fokuslarni va fokus sekretlarini keyingi videolarimda ko'rib qolinglar. Ko'rishguncha xayr.